Assalomu alaykum hammaga. Yangi salondan chiqqan Cobalt mashinasiga cruise control o'rnatib berdik. Bizda yana bitta yangilik, ko'p obunachilarimiz so'rayotgandi, cruise control yana aksiya qachon bo'ladi deb. Biz 9-may bayram hisobga olib, o'sha uchun cruise control boshladik. 9-maydan boshlanadi. Mayda oxirgacha davom etadi. Cruise control knopkalarimiz keldi, original bo'ladi mana. Podsvetkalari salonning rangida yonadi, hujjatli rangida yonadi. Endi ishda sifatiga bir baho berib qo'yamiz. Mashinamizga monitor qo'yilgan. Zazorda yaxshilab ahamiyat qilamiz. Hammasi zavodskoydagi o'rnatilgan. Ko'rinayotgan bo'lsa, ishlash tartibiga kelsak, ko'p YouTube kanallarimizda qo'yib o'tganmiz. Programma hammasi ichida Cobalt mashinasiga avtomat korobka bo'lsa 700 ming so'm beryapmiz. Mexanika bo'lsa 750 ming so'mga tushyapti. Hamma narsalar bilan cruise control knopka programma ishlari hamma narsasi usta haqlari ichida. Mana shu holatda ishlaydi mana. Bosamiz, yonayapti, o'chayapti. Aksiyadan foydalanamiz. Ko'p obunachilar ulgurmagan. Mana shu mayda oxirgacha ulgursalar siz qilib beramiz. Chiroyli tartibda o'chiratga yozdirib chiroyli qilib beramiz mana. Yaxshilab ahamiyat qilamiz azorlariga. Zavodskoyda o'rnatilgan. Hech qanaqa ortiqcha defektlar yo'q, chiqib qolmagan. Yaxshi kilega o'tirg'izilgan, ko'tarilib qolmaydi. Qo'ldan kelgancha chiroyli tartibda qilib beramiz mana. Uzoqdan ko'rinishi monitorga ham ishlaydi, baland qilamiz. Monitor qo'ygandan keyin boshqarish juda qiyin bo'ladi. Pas qilayotgan paytda odam yo'ldan chiqib ketishi mumkin. O'tkazadi, qaytaradi, telefon ko'taradi, bezovta qiladi. Hamma funksiyalar bor, pauza qiladi, baland bas qiladi, cruise controller ishlaydi misol uchun. Mashinamiz hozir shahar 60 bo'ldi. O'sha uchun ko'plar qiynalyapti. Dalaga chiqqan paytda ham xayol bilan 60-70 bo'lib ketishi mumkin. O'shaning uchun esdan chiqib qolishi mumkin. O'shaning uchun cruise control olmishga belgilab, manzil manzilga yetib olsak bo'ladi. Juda qulay narsa bu. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lgan bo'lsa, bemalolga qildirib ketsalaringiz bo'ladi. Aksiyadan unumli foydalanamiz. E'tibor uchun hammaga rahmat. Videoni tanishlarga qo'ldan kelgancha tarqatamiz. Thank you.